Divan deyotishi bo'ldi qiling, turing ishlaymiz. Klientimiz Telegramdan zakaz 1 million so'mga. Vazifamiz pitsaritet pitsalariga upakovka dizayn yasash. Materiallar bu logotip va to'lovni solishtirish uchun QR kod. Bu ularni hozirgi etiketkasi va uni o'zgartirish xohlashayotgan ekan. Illustrator ochamiz va birinchi variantimizni tayyorlab klientimizga ko'rsatamiz. Bu klientimizga uncha yoqmadi va ular nima xohlayotganlarini bizga jo'natdilar. Bizda bo'lsa birinchi o'p hamma joyi professional tarzda o'lchangan korobkani razmerlarini chizib olamiz va qolgan dizaynlarni tayyorlab oxirida QR kodlarni joylashtiramiz. Etiketkamiz tayyor, uni real hayotda ko'rinishini tayyorlab klientimizga yuboramiz. Klientimizga bu juda ham yoqdi, o'z zivlarini eshitib ko'rishimiz mumkin.